ish qilib qolmasmikinlar? Qiz boladek beraman, mildiqda ham muammo bor. Sevinch, menga akam dedi, jahllari yomon degani uchun shu kuni indamagandim. Makasi emas, yaxshi ko'rgan yigiti bo'lam. Nima aldatdingman? Qanchadan ko'rishasan? Bir oy bo'ldi uylanmoqchi edim. Uylanmoqchisan? Ey qara, men bir yildanmi ko'rishaman, bormagan joyimiz qilmagan ishimiz qolmadi. Tushundingmi? Balki shundan keyin uylanarsan, qo'y bola. Sog' bo'l. Men keldim, ko'ringlar. Bo'ldi, xo'p. Siz meni to'xtatib qoldingiz, yuring, kirib chiqamiz. Siz kirib chiqavering, men shuning orqasidan kirib boraman. Xo'p, shuni telefonda gaplashib oling. Chaqirganimda tezroq chiqdingmi? Xo'p. Onamiz xonalari-yu bu. Sitor qatnadan nerga onamni tushunmadim. O'sha qiz ko'rsatganman-ku. Husanning qizini. Aniq rozi bo'lmaydi keyin to'yiga. Opa, meni srochno qutqarmasangiz bo'lmaydi. Kuyov bo'lishyapti, nima qilaman? Bosib oling, keling o'tirib gaplashamiz. Nima gap? Kuyov bo'lishyapti, ish qilib bo'lib qolmasmikinlar? O'zimni tanishimga olib boraman degandilar. Meni o'zimni tanishib bor deb qo'ndirib, sizni oldingizga olib kelardim. Chaqiring. Qattan biladi. Sizni qiz bola, qiz bola emasligingizni men o'zim to'g'irlab, cho'tki qilib beraman. Alo. Chiqasizmi? O'zingiz ko'rinib, spravkasini olib chiqoring, men sizga ishonaman. Moshinada bo'lib tura qolaman men. Chiqmay qoling. Men senga ishonaman deb aytaman. O'zing hal qilib ko'ring. Juda ham yaxshi bo'ldi. Spravka qilib beraman. Zakstan bemo o'tib ko'ring. To'yib ketgan qolganda o'zingizni qiz bola deb aytaman. Mildiqda ham muammo bo'lmaydi.